Assalamu alaikum. Mening adım Asaddin. Men Data o'quv markazining WordPress kursi bo'yicha o'quvchisiman. Berega yana hozir 2 oy bo'ldi. Shu 2 oy davomida men o'rgangan narsalarni hozir sizlarga ko'rsatib, tushuntirib beraman. Men shu 2 oy davomida WordPress bo'yicha barcha ma'lumotlar, saytni yaratish, saytni internetga joylashtirish, domen olish va boshqa narsalar haqidagi ma'lumotlarni bilib oldim. Bizga jamoamiz bilan ishlagan saytimiz bor. Hozir shu saytni men sizlarga ko'rsataman. Bu saytimiz asosan data o'quv markazi uchun ishlangan bo'lib, ko'rinishi nagasak, data saytiga kirganimizda birinchi bo'lib oboy qismi, eli pastinda menyu log qismi chiqadi. Ichiga kirganda yo'nalishlar chiqib keladi. Shu data o'quv markazida kirganimizda ro'yxat onlayn ham ro'yxatdan o'tsak bo'ladi. Shu bo'yicha yo'nalishlar bor, keyin o'qituvchilar va o'qituvchilar haqida ma'lumotlar olishingiz mumkin. Jamoada Shahzod Sobirov, Bekzod Yusupov, Shahzod Shulova, sharhlar, galereya, motivatsion xabarlar ham bor va eng pastki qismida biz bilan bog'lanish uchun, data o'quv markazi bilan bog'lanish uchun aloqa qismi mavjud. Va bu qismida yana talabalar uchun chegirma degan joyi, kursga yozilish haqida ma'lumot ham bor. O'tib kursga yozilish mumkin. Hali bu saytimiz to'liq bitgani yo'q, buni ustida hali bo'lni ishimiz. Buni saytni noldan boshlab ishlaganmiz. Men bu data o'quv markazini yamasdim. Unchalik bilimim yo'q edi. Beriga yandan keyin ko'proq saytlarga qiziqish bo'ldi, sayt yaratishga dasturlarga qiziqish ko'paydi.